Mana shu kozeynilarni bilasizmi, qayerga hozirning o'zida birgalikda tashib yuboramiz. -25 bu odam ko'r bo'ldi degan emas. Yo'q, aslo ko'r bo'ldi degan emas. Qachon odam ko'r bo'ldi degani. Lekin meni eng qiziqtirayotgan masala shu kunlarda sizni men bu jonim bilan tanishtirdim. Bu operatsiya xavfli emasmi? Bu operatsiyani qildirganimdan keyin menda yana minus chiqishi mumkinmi yoki yo'qmi degan. Homiladorlik bo'lsa, 2-3 ta tug'gandan keyin yana minus bo'lib qolsa-chi degan savol bor. Qanaqadir bir sizga teşe teymaganmas, bolta teymaganmas, lapatga teymagan maslahatlaringiz bormi? Ko'chaga chiqib, eng chiroyli qizlarimni uzoqdan tomosha qilib o'tirishim kerak ekanda. Undoq bo'lsa, u juda qattiq foydali darajaga o'tib ketadi. Shu bo'ldiga sirlarim. Kecha bu jonim bilan ko'rishgan paytimda ularni ko'zoynaklariga hech bor emas ekanman. Bunda olib qarasam, ularni oynalari nihoyatda yo'g'on ekan. Bu ko'zlari minus 11 ekan, bu ko'zlari esa minus 7 ekan. Men o'yladimki, bular 83 yoshdalar. Ularni ko'zlarini davolatgan holda bu ko'zoynakni tashlavorsa bo'ladimi yoki yo'qmi? Albatta bo'larkan va bu narsani ushbu video orqali bilib olamiz. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Mr. Otabek TV kanaliga va Toshkent shahrida joylashgan Profimed klinikasiga xush kelibsizlar. Ushbu klinika haqida sizlarga 2 yil oldin eksklyuziv reportaj qilgandim va bu yerdagi shifokorlar bilan intervyular qilganimdan keyin ko'plab sizlardan rahmatnomalarni oldim. Buning uchun men ham o'z minnatdorchiligimni sizlarga va Profimed klinikasiga bildirib qo'ymoqchiman, chunki kechagunda buvimlarga operatsiyani tugatdik va mana shu ko'zoynaklarni bilasizmi qayerga hozirni o'zida birgalikda tashib yuboramiz. Hozir ko'rasizlar. Mana shu maxsus ko'zoynaklar mozori bor bu yerda. Ushbu akvariumga biz bu ko'zoynakni tantanali tarzda tashlaymiz va bugungi suhbatni birgalikda tomosha qilishni boshlaymiz. 2 yil oldin bu shifokor bilan intervyu o'tkazgan paytimizda ko'plab obunachilar o'z savollari bilan murojaat qilishgan edi, o'zlarini ko'zlari bilan bog'liq bo'lgan har xil kasalliklar bo'yicha. Va o'sha paytda intervyudan keyin ko'plab savollarga javoblar bo'lgan, ko'p insonlar bu yoqqa kelishgan, o'zlarini davolatishgan va sizlardan hurmatli obunachilar o'sha paytda juda ham ko'plab pozitiv feedbacklar, ya'ni juda ham yaxshi bo'lgan izohlarni men oldim va o'sha izohlarni hozir agarda ruxsat bersangiz shu insonga men yetkazib qo'ymoqchiman. Bizning mehmonimiz 2 yil oldin bizning Mr. Otabek TV kanalini informatsion bombaga aylantirib yuborgan inson Usmonov Akbar Akzamovich. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom Otabek aka. Bilasizmi, o'sha paytda haqiqatdan ham minglab odamlar demak yozishdi, o'z murojaatlarini biz qoldirgan telefonlar bo'yicha sizga telefon qilishdi, bu yoqqa kelishdi va haqiqatdan ham ko'p rahmatlarni oldik. O'sha gap omonat, men yetkazib qo'ymoqchi edim sizga va o'z minnatdorchiligimni ham bildirib qo'ymoqchi edim. Juda katta rahmat, shuncha qiziqib bizning mehnatimizni bundoq baholanishi biz uchun eng katta mukofot. O'zi oxirgi 2 yil davomida biz siz bilan ko'rishmadik, chunki bunga sabab butun yer sayyorasida mana shunday bir qo'rqinchli koronavirus pandemiyasi bo'ldi. Bilasiz, tarixda har 100 yilda bir marotaba bunday pandemiyalar bo'ladi. Oxirgi marotaba bu 1918-yilda ispan grippi. 2 yil davomida kimdir o'zining ustidan undan da ko'proq ishlashni boshladi, kimdir o'sha 2 yil davomida demak umuman o'zining ustidan ishlamay qoldi. Biz siz bilan birinchi toifaga kiramiz. Nimaga? Chunki men demak shu 2 yil davomida karantindan foydalangan holda o'z kitobimni yozib tugatdim. Agarda bu karantin bo'lmaganda bir yana 3-4 yil ketardi. Rahmat. Profimed klinikasida oxirgi 2 yil davomida shu karantin sababli qanaqa yangi bir o'zgarishlar, o'zi qanaqa bir yangiliklar bor? To'g'ri. Shu karantin davrida juda ko'p bo'sh vaqtimizni bizda shu klinikani kengayishiga, shu klinikani jihozlanishi bo'yicha ish olib bordik. Xuddi shu jumladan asosiysi shu oldingi ishlatgan shu o'zimizning asosiy soha bo'lgan minus va pluslar, astigmatizmlardan xalos qilish, ko'zoynakdan xalos qilish bo'yicha asbob anjonlarimizni to'liq yangiladik. Da bu juda katta bir nima deydim,
sarf xarajat va juda ko'p kuch talab qiladi. Lekin shu imkoniyatidan foydalangan holatda shu narsani yo'lga qo'ydik. Hozirgi kunda to'liq shu bilan ishlayapmiz. Lekin meni eng qiziqtirayotgan masala shu kunlarda sizni men bu jonim bilan tanishtirdim va bu jonimga ham aynan o'sha vazir orqali ko'zlariga siz operatsiya qildirdingiz. Bu jonim 83 yoshdalar. Men o'yladimki, endi 80 yoshdan keyin bu qiyin masalamikan deb o'ylasam, bu haqiqatan ham bo'ladigan masala ekan, agarda kerakli texnika va albatta zo'r mutaxassis bo'lsa. Demak, o'sha vazirni yangiladinglar, ha? Mana shu ko'z davolash bo'yicha. Shu xususan ko'zoynakni taqmaslik uchun maxsus o'sha lazer orqali qilinadigan operatsiya bo'yicha qanaqa yangiliklar bor? Demak, bu o'zimizni oldingi lazerlardan farqli o'laroq hozirgi kundagi qo'yilgan anjomda kasalga va vrachga bo'lgan ba'zi bir yengilliklar bordir. Birinchi o'rinda eslatib o'tmoqchi bo'lganim, bu ko'zga bo'lgan lazerni ta'siri ancha yengil ishlab chiqarilgan. Ham birinchi o'rinda tezroq ishlaydi. Kasalga bu juda qattiq yengillik yaratadi. Uzoq borsa bitta operatsiyaga 3 minutdan 5 minutgacha vaqt ketadi. Juda tez. Operatsiyaga 3 minutdan 5 minutgacha va odam ko'zining shunday qanaqa ishlaydi. Qoida. Ko'zi shohpardasiga, ko'zi to'qimalariga bo'lgan taassurotlar ancha noziklashtirilgan, ancha ingichkalashtirilgan va operatsiyadan keyin bo'ladigan kuzatilishi mumkin bo'lgan asoratlar minimallashtirilgan holatda ketadi. Mana oldingi ishlatiladigan anjomlarda kuzatiladigan ba'zi turdagi qiyinchiliklar bu yerda yo'q qilingan. Buni birinchi o'chirda aytadiganim bu oldingi lazerda ishlov berilgandan keyin bo'lishi mumkin bo'lgan regress holatlari. Regress holati nima degani? Buni chiroyli tushuntirib bering. Albatta. Minus bizi misol operatsiya qildik minusda yoki astigmatizmda yoki plusda bu minus birozgina qaytish ehtimolligi baribir saqlanib qolar edi. Chunki ishlash darajasi birozgina qo'polroq ishlagan edi. Hozirgi kunda shunaqa darajaga olib kelindiki, bu minuslar umuman qaytmaydigan holatga olib kelindi. Va bizga уже masalan kasalga bemalol garantiya asosida bu muolajani o'tkazyapmiz. Garantiya berib o'tkazyapmiz. O'shaning uchun sol kelajakda masalan sharoitni operatsiyadan keyin bo'ladigan natijani to'liq baholay olish, prognoz qilish hozirgi kunda juda yuqori darajaga olib chiqilgan. Shu apparat tufayli. Demak, boshdan kechirgan tabib dedi-ku, men xursand bo'lganim shu 83 yoshli bu bilan ko'zlariga bo'lgan operatsiya 3 kun davomida hal qilindi. Ya'ni birinchi kun men ularni olib keldim. Analizlar topshirishdi kerakli va ko'rikdan o'tganlaridan keyin ha operatsiya qilsa bo'ladi deganlaridan keyin Akbar Akzamovich biz ertasi kuni keldik. Yarim soat ichida to'liq butun jarayon tugadi va yana ertasi kuni kelib, demak, ular ko'zlarini ko'rib qo'ydilar va shuning bilan, demak, butun jarayon tugadi. Ya'ni 3 kun davomida sizga bu borada alohida o'z minnatdorchiligimni bildirmoqchi edim. Akbar Akzamovich, keyingi savol, mana har bir klinikada maxsus bir kasalliklar turi bo'ladi. Aynan shu kasalliklar turini, demak, ular bemalol davolashsa bo'ladi. Shunga yarasha mutaxassislar bor, shunga yarasha texnika bor. Aytingchi, karantindan oldin qanaqa kasalliklar turini Profimed klinikasi bemalol davola olardi va hozirgi kunda o'sha ro'yxat kengayganmi yoki yo'qmi? Agar kengayganga bo'lsa, o'sha misollar keltirib bersangiz. Bu juda to'g'ri savol, bu savol uchun sizga katta rahmat. Endi Otabek aka, bilasizmi, karantindan oldin bu asosiy bizani qiladigan ishimiz shu lazer texnologiyasi. То есть катаракта kasalliklarida hamda minuslar pluslar o'zimiz aytganda o'sha ko'zoynak kasalliklarida biz lazerdan foydalanib shulardan xalos qilish edi asosiy bizani qiladigan ishimiz. Hozirgi kunda bu yerda qand kasalligida uchraydigan ko'zi tubida uchraydigan kasalliklarga yordam bera olishimiz qo'shildi. Undan tashqari qand kasalliklarida qilinadigan vaqt mobaynida qilib boriladigan konservativ davo usullari qo'shildi. Bu uchun bizda yangi personal, vrachlar paydo bo'ldi. O'sha mana Dilfuza Kamaliddinova degan vrachimiz borlar, uzoq yillardan beri faoliyat yuritib kelardilar. Ular bizning klinikada faoliyat yuritishni boshladilar. Undan tashqari
glukoma kasalliklarida ko'zi bosimini oshishi bo'ladi. Ko'zi bosimini oshishi bu ko'pchilik biladi bu narsa haqida. Ko'zi nervini falajlanishiga va juda yomon bo'lgan prognoz ko'rlikkacha hattoki olib kelinishi mumkin. Va shu glukoma kasalliklarini o'z vaqtida bemalol aniqlash, aniqlash. Undan tashqari qancha erta yordam berilsa shu kasallikda shu narsani kelajagi shuncha yaxshi bo'lishini hisobga olgan holatda bu bo'yicha ham bizda imkoniyatlar ochildi. Bu bo'yicha ham konservativ, bu bo'yicha lazer davolari hozirgi kunda yo'lga qo'yildi aka. Konservativ bilan lazer davolanishi o'rtasida farqi? Konservativ davo deganda, da, oddiy o'zbek tili bilan tushuntirganda konservativ davo bu asosiy kuzatuv. Asosi kuzatuv kerakli muolajalarni inyeksiyada, ukolda, dori-darmonda, tomchilarda olib borilishi. Bu narsa bizda spesifik asosida har bir kasalga kuzatuv olib boriladi, taklif qilinadi va u kasallik hech qachon bir nima deydi, o'z holiga qo'yib qo'yilmaydi. Juda ham yaxshi. Demak, bu narsa. Karantindan oldin Profi Med klinikasida qanaqa kasallarni sizlar davolar edinglar? O'sha ro'yxatni menga yetib bersangiz. Karantindan oldin Profimed klinikasida asosan juda ko'plab asosiy qiladigan ishimiz shu ko'zoynakdan xalos, ko'zoynak kontaktni linzadan xalos qilish, gipermetropiya, miopiya, astigmatizmlardan xalos qilish edi. Ikkinchi asosiy qiladigan ishimiz bu katarakta kasalliklari juda katta bo'lgan minusli odamlarda ko'zi go'harida, masalan, lenti konus degan narsa bor. Shu narsalardan tuzatish, shu narsalarga yordam berish bilan shug'ullanar edik. Lekin karantindan oldin bizda misol uchun glukoma uchun o'sha endi ko'zni bosimini oshgandagi kasalliklarga tegishli jihozlarimiz yo'q edi. Mana bu hozir bor. Demak, hozirda karantindan keyin shunaqa jihozlar bor va yana qanaqa kasalliklar turi qo'shildiki, sizlar bemalol o'shalarni ham davolashingiz mumkin. Bu kasalliklar turiga eng asosiysi shu qo'shilgani va etishga loyiq va joiz bo'lgani bu qand kasalliklarida yoki ko'zi tubini o'zini kasalliklarda uchraydigan kasalliklari ko'zi tubini to'r pardaga bog'liq bo'lgan kasalliklarda lazer bilan davolash usullari. Bundan oldin saxrni diabet, ya'ni diabet xastaligi deydimi? O'sha bilan bog'liq bir yangilik bor degandingiz, alohida bir sizdan telefonda gaplashgan paytimizda. Qand kasalliklarida ko'pincha uchraydigan va orqaga qaytmaydigan o'zgarishga olib keladigan bu ko'zi tubida chandiqlanish jarayonlari. Uni o'ziga yarasha bosqichi bo'ladi va qancha erta aniqlansa shu narsa, shuncha yordam berish yengil vrach uchun ham va patsientga kelajagi ham yaxshi bo'lib hisoblanadi. Ana o'sha narsani avvalambor mana tashxislashda juda vaqtida aniqlash katta ahamiyatga ega. Bu narsaning imkoniyati qo'shilgan albatta. Mana mana shu karantin paytida bo'lgan asosiy o'zgarishlarimiz bu ko'zi tubini tekshirish. Ko'zi tubidagi juda ham nima deydi, vohli yuzaga keladigan hali klinik ko'rinishga ega bo'lmasdan kasallik o'zi ham bilmaydi. Shikoyat ham qilmaydi hattoki, ammo lekin tekshiruvga kelganda mana buni siz Amerikada bu narsani bilasiz. Amerikada dispanserizatsiya degan narsa bor. Bu har bir 40 yoshdan o'tgan odamga uchrizdeniya miqyosida, bir korxona miqyosida tekshiruvdan o'tkaziladi. Tekshiruvdan o'tkazilganda bu bezovta qilyapti, shu faqat bezovta qilayotgan tarafini tekshirilmaydi. To'liq skrining qilinadi. To'liq qaralganda o'shanda vujudga keladigan ba'zi bir oldindan etish mumkin bo'lgan prognoz qilish mumkin bo'lgan narsalar aniqlansa, strahovoy kompaniyaga ham ancha yengil bo'ladi. Davolashga ham, boshqaga ham. O'sha narsani biz ham yo'lga qo'yish arafasidamiz. Xudo xolasi. Jiddiy ham zar bo'ladi. Bilasizmi, Akbar Akzamovich, bu intervyudan mana eng asosiy maqsadim shundan iboratki, odamlar mana bizni ko'rayotgan obunachilar ko'z kasalliklari bilan bog'liq bo'lgan o'zlarini qiynayotgan savollariga javob olishdir. Savolim sizga shundan iboratki, o'sha paytda 2 yil oldin siz bilan intervyu qilgan paytimizda, shu ko'plab savollar bo'lgan paytda, o'sha eng asosiy qanaqa turdagi savollar bo'lgan va o'zi hozirgi kunda shu sizni mutaxassisligingiz bo'yicha qanaqa savollar bo'lyapti, aynan savollar kelyapti, demak, nafaqat obunachilardan, balki sizni oldiga kelayotgan o'sha demak, pasientlardan asosiy savollarni aytib o'tsangiz va albatta ularga bo'lgan javoblarni.
Asosiy savol aytadigan bo'lsak, endi o'zimiz soha o'zimizni asosiy qiladigan ishimiz bo'yicha aytamiz-da. Asosiy savollardan mana sizni videolaringizni ko'rib bergan ma'lumotlar siz bilan birga bergan ma'lumotlarimizdan odamlarga shu narsa ayon bo'lyaptiki, ko'z oynak linzalardan xalos bo'lish uchun qilsa bo'ladimi degan savoli bor. Misol uchun albatta qo'ng'iroq bo'ladi. Qo'ng'iroq bo'lgandan keyin menda palon minus bu narsani qilsa bo'ladimi degan savol bo'ladi. Albatta men bu bizning obunachilarimizga aytib o'tgan bo'lardimki, biror narsani qilsa bo'lish yoki bo'lmasligi albatta ko'rikdan so'ng etiladi. Ko'rikdan so'ng etiladi. Chunki shunaqa holat bo'ladi, juda kichik minusni ham qilib bo'lmaydi, chunki o'ziga yarasha ko'zi to'qimalarining imkoniyatlari bor. Yoki bu bilan o'xshab minus 11 bo'lishi qaramasdan ham operatsiya qilsa bo'ladi. Albatta, hozirgi kunda hattoki minus 24, minus 25 ham qilsa bo'ladi. Hattoki shunday. Minus 25 bu odam ko'r bo'ldi degan emas. Yo'q, aslo ko'r bo'ldi degan emas. Albatta. Ko'r bo'ldi degani. Yo'q, endi ko'r bo'ldi deyish uchun o'tta ko'zi nervidan nima deydi, ayrilish kerak. Minus nechi bo'lish kerak u? Endi o'tta minus demas, ko'pincha shunaqa bo'ladi, ko'zi tubini holati juda yaxshi saqlanadi. Minus katta bo'lishiga qaramay. Shunaqa bo'ladi, ko'z aynayini taqqan zahot minus 20 bo'lsa ham shu odam minus 20 bilan hattoki 4-chi, 5-chi qatorni bemalol o'qib beradigan holatlar ham bor. O'shani hisobga oladigan bo'lsak, agarda bemorda ko'z tubida o'zgarishlar yomon bo'lmasa, ko'z tubini ishlash faoliyati buzilgan bo'lmasa, shuni aytsam bo'ladi, qo'rqmasdan xohlagan minus olib tashlasa bo'ladi. Xohlagan minus. Yana qanaqa savollar kelmoqda obunachilarimizdan va sizni patsientlaringizdan shu kunga qadar? Obunachilarimizdan yana bitta juda qiziq savol bor. Men bu narsani yoritilishini xohlardim. Savol shundan iboratki, bu operatsiya xavfli emasmi? Bu operatsiyani qildirganimdan keyin menda yana minus chiqishi mumkinmi yoki yo'qmi degan. Bu narsa bu aktual savol. Bu narsa bo'yicha juda ko'p tibbiyot korxonalari javob bera olmaydi. Chunki shunaqa bo'ladi, o'zi xohlasa ham asbob anjomlari bu narsaga imkoniyat yaratmaydi. O'shaning uchun men aytmoqchi edim, albatta lazer operatsiyalarini hozirgi kunda shunaqa darajaga olib chiqilganki, jumladan bizning klinikada ham shu narsa yo'lga qo'yilgan. Operatsiyadan keyin bo'lishi mumkin bo'lgan o'zgarishni prognoz qilish mumkin, ammo lekin to'liq emas. Baribir insonda hayotida har bir issiq jonimizda deb gapiramiz-ku. Xuddi shunda bo'lishi mumkin kichkina minus qaytishi yoki astigmatizm qaytishi yoki biror bir qanaqadir kasallik, mana hozir aktual koronavirusda koronavirus yoki bir qanaqadir boshqa bir kasallik o'tkazilganda yana qanaqadir minus chiqishi mumkin. Uni to'g'rilash imkoniyati hozirgi kunda yanada yengillashgan. Negaki, shohpardan to'qimasi bilan ishlash hozirgi kunda juda delikat, delikatni o'zbekchasiga juda nozik darajaga olib chiqilgan va o'ziga yarasha resurs qoldiriladi. Mana mana shu narsani aytib o'tmoqchi edim, chunki ko'pchilik, juda ham ko'pchilik savol beradi. Bu operatsiyadan keyin agar minus chiqsa, men nima qilaman? Yana ko'zoynak taqib qolmaymanmi? Yana mashinasiga duch kelmaymanmi? Ayol kishi bo'lsa, misol homiladorlik bo'lsa, 2-3 ta tug'gandan keyin yana minus bo'lib qolsa-chi degan savol bor. Lekin bu savolga javob xuddi shu tarzda yangraydi. Javob nima bo'lishidan qat'iy nazar bu narsani bemalol to'g'rilab qo'ysa bo'ladi. Muammosi buni hozirgi kunda yo'q bu narsa. Yana qanaqa savollar berib turishasizmi? Endi savollardan ko'p beriladigan savollar. Endi savollardan masalan bitta misolda menga masalan eng ko'p beriladigan savollar Amerikaga qanday borsa bo'ladi? Men hamisha bir xil qaytaraman, samolyot orqali. Lekin sizda tibbiyotda, aynan o'zingizning mutaxassisligingiz bo'yicha yana qanaqa ko'plab bir xil savollar keladi? Endi bir xil savollarda ayniqsa misol ayollar bo'yicha juda ham ko'p, u nafaqat biz kanal bo'yicha yoki obunachilarimiz bo'yicha, balki har bir kelayotgan har bir kasal mana shu savolni albatta beradi. Bu savol bu operatsiyani homiladorlikdan oldin qilish kerakmi, turmush qurishdan oldin qilish kerakmi yoki turmush qurgandan keyin qilish kerakmi degan. Bizani o'zbek xalqimiz juda ham nima deydi, yordam berishga ishtiyoqi bo'lgan, ham suhbat bo'lgan xalq bo'lgani uchun hamma maslahat berishni boshlaydi-da. Bilgan bilmagan farqi yo'q. Buni misol
siz dedi 25 yoshingizdan keyin qiling dedi. Siz dedi turmushga qurgandan keyin bir 3 ta 4 ta 5 ta 6 ta 7 ta bola bo'lgandan keyin qiling dedi. O'shandani o'shan narsani kutib, o'sha narsani nima dedi, buni hattoki vrachlar aytadi. U nafaqat oddiy ko'chada bir inson yo'q. Bu hattoki vrach tomonidan ba'zi holatlarda yangiraydigan qiziq bir holat. Men shundoqdirdim bunga. Gap uchun javobim. Men o'zim bir javobim lazer operatsiyasi, shohpardani tekislash amaliyoti hech qanday turmush qurishga yoki farzand ko'rishga aloqasi yo'q aslo. Bizga ayollardan faqatgina shu agar shu mavzu qiziqtirsa, men juda ham xohlardim homiladorlik paytida o'ziga yaxshiroq qarashin, o'zini ko'proq yaxshi ko'rishini, kamroq kasal bo'lishini. Homiladorlik jarayonida bu operatsiyani qilsa bo'ladimi? Yo'q, homiladorlik paytida bu operatsiyani qilish tavsiya etilmaydi, negaki gormonal o'zgarishlar bo'ladi. Gormonal o'zgarishlar paytida bu operatsiyani qilmagan ma'qul. Lekin turmushdan oldinmi yoki turmushdan keyinmi, hurmatli do'stlar, buni umuman farqi yo'q, shuning uchun iltimos, o'sha ayollarimizda hali turmush qurmagan bo'lsa, albatta ularni shifokorlarga olib kelganingiz ma'qul. To'g'rimi? Albatta. Yana qanaqa savollar beriladi, Akbar Gizamovich? Endi Otabekka savollarning aksariyati qanday qilib uchrashsak bo'ladi? Aytgancha, qanaqa qilib uchrashsa bo'ladi? Men bilaman, o'sha haligacha shu klinika, haligacha shu adres, bu juda ham yaxshi. Va ushbu videoni tagiga biz albatta yozib qo'yamiz har ehtimolga qarshi ushbu klinikaning adreslarini va telefonlarini. Lekin ba'zi so'rashadi. Qarab topolmadim deyishadi. Shuning uchun har ehtimolga qarshi ushbu klinikaning adresi, nomi, ya'ni hurmatli va demak, telefon raqamlari, qaysi telefon raqamlari bo'yicha murojaat qilsa bo'ladi? Telefon raqamlari bizning klinikada kimgadir berilmagan. Otabek mana ko'pchilik joyda avtomat javob beradi. U bizada unaqa qabul qilinmagan. Bizada bu telefonlar mana o'zi vrachlarimizning qo'lida bo'ladi. Jumladan mani qo'limda ham o'zimning telefonim albatta menga to'g'ridan-to'g'ri telefon qilib chiqishadi. Bu bizani quvontiradi avvalambor. Ikkinchidan shu masala bo'yicha aniqroq ma'lumotni faqatgina vrach bera oladi-da. U boshqa odam faqatgina adres aytishi mumkin. O'shaning uchun iloji bor bo'lsa obunachilarimizdan shuni so'rardimki, agarda bir savollari bo'lsa, o'sha videoning tagida ko'rsatilgan telefon raqamlari bo'yicha Telegram yoki WhatsApp hamma ommaviy anaqa bor. Amerikadagi vatandoshlarimizdan murojaat qilishyapti, shuning uchun alohida so'ramoqchi WhatsApp, Telegram shu nomerlarda bor, to'g'rimi? Albatta bor. Shu bo'yicha bizga yozishlari bemalol mumkin. Biz qo'ldan kelgancha o'z vaqtida javob berishga harakat qilamiz. Demak, qaysi telefonlarga? Bizning telefonlarimiz 90li 373 5007 bu meni o'zimning telefonim. 90li, ya'ni plus +998 90 373 5007. Albatta. Manzilimiz qanaqa? Manzilimiz Toshkent shahri, Yakkasaroy tumani, Mirobod ko'chasi 6-uy. Mirobod ko'chasi 6-uy. Nihoyat, agarda shu videoni tagida albatta qoldiraman, lekin ba'zida aka topolmadim deb yozishadi. Shuning uchun har tomonga qarashib aytib o'tamiz. Demak, yana bir iltimos bo'ladi. Agarda bizni ko'rib turgan obunachilar aynan sizni yo'nalishingiz bo'yicha, ya'ni ko'z kasalliklari bilan bog'liq bo'lgan, o'sha ko'zoynagini yechmoqchi bo'lgan va hech qachon ko'zoynagini taqishni xohlamayotgan, lekin bu narsaga hozir majbur bo'layotgan obunachilarimiz bo'lsa, ular mana shu videoning tagida o'z savollarini qoldirishsa, shu savollarga ham javob bera olasizmi? Albatta, albatta. Bu savollarni ular qoldirsa, bu agar qiziqish namoyayotgani, bu bizga bu katta baxt. Demakki, bizning ishimizni shu insonlar baholayotgandan dalolat beradi. Biz bundan juda xursand bo'lamiz bemalol albatta. Hurmatli obunachilarimiz, iltimos, agarda sizlarda mana shu ko'zoynakni taqqili kelmayotgan bo'lsa, shundan charchagan bo'lsanglar va tezroq, demak, real tarzda xuddi mana bu jonimga o'xshab 83 yoshga qaramasdan mana shu ko'zoynakni tashlamoqchi bo'lib, zo'r ko'rmoqchi bo'lsanglar, qanaqa savollar bo'lsa, yoki demak, Akbar Gizamovichga telefon orqali, yoki o'sha WhatsAppdan, Telegramdan, yoki ushbu videoni tagida sharh sifatida qoldirsanglar, har bir sharhni albatta biz birgalikda Akbar Gizamovich bilan o'qib, men faqat sizga o'qib berishim mumkin, siz esa demak, o'sha yerda javob berishingiz mumkin, chunki men bunaqa savollarga javob bera olmayman. Keyingi oxirgi masala bugunga aytingchi, Akbar Gizamovich. Eng asosiysi profilaktika qanaqa bo'lishi kerak? Ya'ni o'zini ko'zlariga baribir yoshligidan yaxshiroq e'tibor berish kerak albatta. Lekin yana qanaqa bir shunaqa tadbir choralar borki,
kamroq biz şu ko'z doktorlariga ko'rinsak va ko'rinsak ham aynan faqatgina profilaktika uchun qanaqadir bir sizga tesha tegmagan emas, bolta tegmagan emas, lapatga tegmagan maslahatlaringiz bormi? Qoyil. Endi Otabek aka bu juda ham bir aktual hozirgi kundagi nima deydi, birinchi o'rinda turgan savolni beryapsiz. Negaki hozir mana karantinni o'sha yomon tarafidan bittasi shu bo'ldiki, shu juda ko'p farzandlarimiz, yoshlar online tipda o'qishga o'tib ketishdi-da. Majbur bo'lishdi. Ularni ham to'g'ri tushunsa bo'ladi va hozir hayotda juda katta qismini shu ekran oldida o'tkazyapmiz-da. O'zimiz ham shunaqa ko'p bo'ldi shu narsa. Bu ayniqsa rivojlanib kelayotgan organizmda, farzandlarimizda, yoshlarda ko'zi akkomodatsion holati deydi. Ko'zi gavharini qimirlash darajasi, zoom, mana fotoapparatda zoom uzoqni, yaqinni qiladigan zoom funksiyasini bitta masofaga moslanib qolishiniga olib kelyapti. Bu narsa shunga olib keladi. Oldiniga bu narsa uzoqni ko'rishni biroz yolg'on xiralashtiradi oldiniga. Lekin shu narsa xronik davom etaversa, shu ekranda o'tiraversak, juda ko'p vaqt oladigan bo'lsa, unda yolg'on yuzaga kelayotgan minus chin minusga aylanadi. O'shaning uchun ham hozirgi kunda mana karantin 2020-yildan beri mundoq e'tibor berib qaraydigan bo'lsak, statistika bo'yicha bizada yoshlarni bizaga kelayotgan miqdori ko'paydi. Yoshlarda biz shu yolg'on vujudga kelayotgan minuslarni ko'proq aniqlashni boshladik. Bu narsa faqat bitta narsaga olib keladi-da, bu borib ko'zi to'liq o'zgarishi farzandlardan o'tish bilan genetikaga agar bog'lanadigan bo'lsak, bu narsa ommaviy tarqalishiga olib kelishi mumkin-da. O'shaning uchun men juda ham mana profilaktika nuqtai nazaridan aytardim. Tavsiya bitta. Tavsiya bu rejim. Uyquni rejimi birinchi o'chirdi. Ikkinchidan ko'ruvi o'zini rejimi. Onlaynda o'tirib dars qilganda, misol. Okay. Maksimum necha soat? Maksimum kuniga necha soatligi ahamiyati yo'q otabek. Kuniga masalan yarim soat o'tirildi, yarim soatdan keyin ko'z uzoqqa qarash shart. Ko'z uzoqqa qarash kerak yoki juda bo'lmaganda ko'z yumib o'tirib bir bo'lmaganda 5 minut dam olish kerak. Ha, demak yarim soat men agar kompyuterda ishlagan bo'lsam, siz 5 minut o'tirishingiz kerak. Uzoqqa qarashingiz kerak yoki ko'z yumib o'tirishingiz kerak. Ko'chaga chiqib eng chiroyli qizlarimda uzoqdan tomosha qilib o'tirishim kerak ekanda. Undoq bo'lsa u juda qattiq foydali darajaga o'tib ketadi. Tushunib oldingiz sirlarni. Juda ham yaxshi. Rahmat sizga. Mana shunaqa gap ekan. Yana qanaqadir bir profilaktika bo'yicha masalan. Endi profilaktika shu temani o'zini davom ettiradigan bo'lsak, iltimos qilamiz yana o'sha gadjetlarimizga qorong'ida qaramaslik. Ha, qorong'ida qaramaslik kerak. Bu juda katta, juda ham katta xato emas. Zo'ri o'sha-ku o'zi uxlashdan oldin shundoqqina telefonni olib, 1.5 soat. Shunday. E'tibor etish joiz, masalan, televizor ko'rganda ham ko'pchiligimiz svetni o'chirib qo'yib, kinoteatr qilib ko'riladi, boshqa qilinadiki, umuman telefonni o'yinni kattalardan bekitish maqsadida o'tirib ko'rpan tagida ishlaydiganlar ham bor. Bunaqa ko'rishlar bu ko'zi tubidagi to'rpardagi to'g'ridan-to'g'ri ta'sir qiladi, uni resursini juda kamaytiradi. Bu narsa hozir bilinmaydi, ammo lekin kelajakda ulg'ayganda bu narsa juda katta bosh og'rig'iga sababchi bo'lishi mumkin. Ko'zni ko'rish o'tkirligini orqaga qaytmas darajada pasaytirish ehtimoli bor. Va bugungi kunda mana oldin bir 80 yoshlarda kuzatiladigan vazrastnaya makulyarnaya degeneratsiya degan narsa bor. Yosh kasallik. Yoshga bog'liq bo'lgan to'rpardani chandiqlanishi, o'zbekcha qilib aytganda. Shu narsa borgan sari yosharib boryapti. Yosharib borgani hattoki 35-40 yoshli odamlarda ham shu narsaning o'zgarishini hozirgi kunda sekin-sekin uje ko'rishni boshladik-da. Endi hozirgi bizani avlodimiz, hozir o'sib kelayotgan eng yosh avlodlarimiz bu narsaga to'g'ridan-to'g'ri xavf ostida. Shuning uchun juda qattiq aytib o'taman, talab qilib o'taman, iltimos gadjetlardan birinchidan o'sha rejim, ikkinchidan shu foydalanganda alternativ nomida yorug' xonada foydalanish. Demak, hurmatli do'stlar, esimizdan chiqarmasligimiz kerakki, o'z telefon, kompyuter, gadjetlarimizdan foydalanayotgan paytimizda albatta bu narsa qorong'ida emas, kimdandir bekitib, albatta yorug'likda bo'lishi shart. O'z ko'zlarimizni hozirdan saqlab kelishimiz kerak.
Endi hamma temani faqatgina shu minuslar, astigmatizmlar haqida ko'p yoritamiz, Otabek aka. Endi yana bir ikki og'iz gapim bor edi. Marhamat. U ham bo'lsa shu boshqa kasalliklar bo'yicha. Misol, bizaga shu kasalliklarda ancha og'irlik, ancha qiyinchilikka duchor bo'lamiz, biz uchraymiz. O'shaning uchun yana bir narsani eslatib o'tmoqchi edim. Kasallikki qancha vaqtida aniqlanishi o'shancha vrach uchun yoki patsient uchun shuncha yengillik beradi. Iltimos qilib o'tamiz, kasallikki juda avjiga chiqarmasdan, oxiriga yetkazmasdan yoki o'zbekcha qilib aytganda peshana borib devorga tegib yorilib ketmasdan oldin kelib, uchrashib, shu narsani tekshirtirishga harakat qilinglar. Xuddi Amerikada bo'lgani kabi dispanser tekshiruviga o'zingizlar harakat qilib kelinglar. Hech kim chaqirmasin sizlarni. Iloj bo'lsa kelib, hech narsa bezovta qilmagan holatda ham tekshiruvdan o'tadigan bo'lsangiz, ko'zingizda bo'lgan narsa faqat siz sog'lom ekansiz, siz hech narsa sizga xavf solayotgani yo'q ekan degan narsani eshitib ketish o'zi juda katta baxt. Sizga obunachilarimizga shu narsani bir o'zi uchun bitta ko'z bo'yicha emas, boshqa kasalliklar bo'yicha ham shu odatni qo'llashni tavsiya etardim. Ya'ni tibbiy madaniyat. Tibbiy madaniyat to'ppa-to'g'ri. Bu narsani biz rivojlantiramiz. Hurmatli do'stlar, demak, unutib qo'ymaymiz profilaktika uchun. Bundan oldin, demak, Akbar Akzamovich aytib o'tganlaridek, agarda kompyuterda ishlayotgan bo'lsak, har yarim soatda albatta 5 daqiqalik tanaffus qilib, uzoqqa, masalan, mana masalabni bu bir chiroyliroq qizlarga, unda uzoqdan qarashimizga to'g'ri keladi. Keldingiz, eshitib qolmaydigan umiddaman, amerikalik tushunmaydi, balki o'zbek tilini ishga tarjima qilib bermasa dushman tomon. Demak, ikkinchisi bu, demak, qorong'ida hech qachon qaramaymiz. Demak, o'sha kompyuterlarimizga, gadjetlarimizga, telefonlarimizga va demak, uchinchisi vaqtida ko'rikdan o'tish kerak. Dispanserizatsiya bormi, yo'qmi? Shaxsiy dispanserizatsiya bo'lishi kerak. Va demak, albatta shifokor ko'rigidan masalan yarim yilda bir marta o'tsa yaxshimi? Iloj bo'lsa, unaqa kattalarga, mana katta yoshdagi 40 dan yoshgan, 40 yoshdan oshgan insonlarga yarim yilda bir marta o'tgan kifoya. Lekin yoshlarimizga buning imkoniyatlari kengroq, u bemalol 1 yilda bir marta shu 5 minut 10 minutga kirib o'tsa ham bo'ladi. Juda yaxshi. Katta rahmat sizga. Salom. Har safargidek unumli suhbat uchun. Albatta. Sizga katta rahmat. Sizni ko'rganimizdan biz juda xursandmiz. Otabek aka, aytib o'tmoqchi edim. Obunachilarimizga avvalambor bizani mani sizlar bilan suhbatimni va sizlarga bo'lgan mani layoqatimni, sizlarni bu menga bo'lgan e'tiboringizni rivojlantirib bergan, shuni ochib bergan, shuni yoritib bergan siz bo'lasiz Otabek aka. Buning uchun siz uchun sizga juda ham juda katta minnatdorchiligim. Chunki juda ko'p bundan oldin suhbatlar bo'lgan albatta, ammo lekin sizning suhbatingizdan keyin sizni yoritib bera olish qobiliyatingiz, sizning gap-so'zingizni bir nima deydi, effektivligi juda yuqori bo'ldi. Bu narsa bizni juda quvontirdi. Shu karantin bo'lib ancha ko'rishmay qoldik. Vaholanki karantinsiz holatda sizni tinch qo'ymasdik. Shunda. Mana shunaqa. Rahmat. Endi menimcha aynan jurnalistikani va blogerlikni asl vazifasi va maqsadi ham aynan shundan iborat. Ya'ni bizni xalqimizga aynan kerakli bo'lgan mavzularni olib chiqib, professional darajada yoritib, aynan haqiqiy mutaxassislarni taklif qilgan holda. Rahmat sizga. Salomatlikda ko'rishilik. Hurmatli do'stlar, agarda mana shu suhbat sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos bitta like sizlardan o'rganib ketsin. Faqat dislike bilan adashtirmagan holda. Eslatib o'taman, bizda yangi ikkita kanal bor, bu Mr. Otabek Times va Mr. Otabek Interview. Times kanalida siz ilk demak, ijodim namunalarini ko'rishingiz mumkin va premyeralarni va intervyu kanalida eng eksklyuziv, senzurasiz bo'lgan suhbatlarni tomosha qilishingiz mumkin. Va mana shu bizning asosiy Mr. Otabek TV kanali. Agarda ushbu kanalga siz obuna bo'lmoqchi bo'lsangiz, birinchidan u bepul, shu narsani aytib o'tay. Mana shu videoni tagida qizil tugmacha bor. Uni ustida shundoqqina yozuv bor. O'zbek tilida obuna bo'lish. Rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe. O'shani shundoqqa bosib qo'ysangiz, oldida qo'ng'iroqcha ham bor. Agarda uni ham bosib qo'ysangiz, demak, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima ham dardim, Mr. Otabek TV kanalida va Profimed klinikasida ko'rishganda, ko'rishguncha.